joyim, hamma joyi teshini. Qorong'u xona, mani joyim. To'xta. Sababini bilib turib, yana mandan so'rama. Qizingga olgan shokoladni onang nomini ham bilmasa kerak. Toy bola. Ozgina siqilib qoldim. Jonginam yurak og'riydi. Nega badanim titraydi? 1-2 yil vaqtliroq harakat qilganingda, mana bu qo'lingni taksi to'xtatishga emas, Lamborghini rangini tanlashga ishlatarding. Toy bola. Ozgina siqilib qoldim. Ozgina siqilib Yuribsanmi san ham bolani orqa? Yoshligingda Ronaldo bo'lmoqchi eding. Orzular orzuligicha qolibdi-da. Futbolist. Ozgina siqilib qoldim. Ozgina Umr o'tar, vaqt o'tar. Anaqa shunaqa xor bo'lib o'tirishingiz yoshlikda qilgan xatolaringizdan emasmikin? Toy bobo. Ey, ibratli video. Baki. Men milliarderman, jinni. Sanga o'xshagan bir motivatorlar darsida bir toza havoda ham o'tirib bo'lmaydimi? Hava ayta villam bor, просто toza havoga chiqdim. Necha kirdingsan o'zi? 17. Bu yurishing otangni 17 yil oldingi xatosi emasmikin? Bu amaqi nog'man, 20 odam, amaqi, amaqi.